Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekiston bozorlarida pomidor va kartoshka narxi qimmatlashdi. Piyoz va guruch narxi tushdi. Go'shtning narxi esa batafsil videoda kuzating. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir donlik va podvisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan sonni Allohim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekiston dehqon bozorlarida oziq-ovqat mahsulotlarining minimal va maksimal narxlari e'lon qilindi. Unga ko'ra, 2024 yil 26 noyabr holatiga ko'ra, yangi Qo'yliq dehqon bozori savdo majmuasi hamda eski Jo'va Chorsu dehqon bozoridagi ulgurji narxlari haqida haftalik ma'lumot bilan tanishing. Mol go'shtining 1 kilogrammi 60 ming so'mdan 70 ming so'mgacha sotilmoqda. Qo'y go'shtining narxi esa 1 kilogrammi 65 ming so'mdan 70 ming so'mgacha. Guruchning 1 kilogrammi 18 ming so'mdan 25 ming so'mgacha. Pomidor narxi esa 1 kilogrammi 7 ming so'mdan 18 ming so'mgacha sotilmoqda. Kartoshka 1 kilogrammi 3 ming so'mdan 6 ming so'mgacha. Piyozning 1 kilogrammi esa 1300 so'mdan 2600 so'mgacha sotilmoqda, deyiladi xabarda.